Bugun sizlar Eco. Bugun bo'ldi. Bo'ldi. Bugun men bo'ldi. Men kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu ikkinchi kanalimga tegishli. Ikkinchi kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Men ilohiygacha 100 ta bo'lishim kerak. Qani unda ketdi. Biz nima qilamiz deydiganlar bo'lsa, like va obuna tugmasini bosamiz. 3 gacha bosinglar. 1 2 3. Qanday? Qani obuna? Mana shu ertagacha, mana shu erta obedgacha 100, mana shu erta obedgacha 20 tam like bo'lmasa bo'ldi. Bo'ldi. Mana shu ertagacha 20 ta like yig'ilsa, yana shortslar qiziq chiqarib beradi. Qani unda let's go. Biz hozir qarasa daraxt chopamiz. Daraxt chopamiz. Qani unda let's go. Bo'ldi. Men videom juda yaxshi ko'rasizlar, bilaman. Bo'ldi. Biz ham daraxt chopib oldik. Qani unda endi bitta versiya kesamiz. Qo'yamiz, kesamiz. Yana kapka yasaymiz. Bo'ldi. Men konga tushaman. Hozir men konga tushaman. Va tosh kovlayman. Hozir bo'ldi. Tosh kovlab bo'lgandan keyin videoni yoqaman. Bo'ldi. Men toshni ham kovlab oldim. Qani unda versiyada oldiga. Versiya qayerda? Qaysi yo'lga yo'qoldi versiya? Bo'ldi. Temir topib oldim. Shu versiyaga o'rnagan versiyaga solib qo'yaman va toshli kapga yashaymiz va tashamiz. Tash. Va temir ko'p ekan bo'ldi. Temir pauza qilamiz, ham hazillashamiz. Bo'ldi, ko'mir topsam kovlayman. Va fakil yasasam bo'ladi. Fakildan keyin ko'p narsa qilaman. Konga tushamiz. Bo'ldi. Sizlar 100 ta yo 20 ta nechta